müstakillik şarapatı bilen bugünkü güllab yaşnayatken Andijon şükünge kelişige, güllab yatnaşige, bünyatkarlık işlerini amalga aşırılışige Andijon halkının içki işler hadımlarının juda köpten köp hissası var. Tarihke bir nazar taşlayan bulsak 2500 yıllık tarihke ege bo'lgan Andijon o'zini boshidan juda ko'p kunlarni kechirgan. Istefodagi polkovnik G'ulom Rahimov 1979-2020 yillarda ichki ishlar organlarida xizmat qilgan. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika bo'limi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritgan. Endi bu yerda Andijon xalqi bu bosqinlardan mardonavor chiqib ozodlik harakatlari bo'lgan. Masalan oladigan bo'lsak, shunday ommaviy tartibsizliklardan biri Farg'ona Quvasoy shahrida bo'lgan 1989 yili. Bunda qatnashganmiz, ichki ishlar xodimlari mardonavor chiqqan. Ana shu paytda 1944-45 yillarda Kavkaz orti Qrimdan deportatsiya qilib ko'chirilgan turk mesxetinlar bilan Farg'onada o'rtada mahalliy xalq o'rtasida nizolar kelib chiqib, ommaviy tartibsizliklar bo'lgan, odamlarda uy kuygan, o'lgan odamlar, mashinalar, mollar yaqilgan. Endi shunday xatti-harakatlar Namangan viloyatida bo'ldi 90-yil yili. 90-yil yili 2-mayda Andijonda ham shunday ommaviy tartibsizliklar kelib chiqdi. Endi mana shu paytga kelib 1982 yili noyabr oyida turunlik davri deb atalgan davrda SSR Markaziy komiteti Kommunistik partiyasi bosh kotibi Leonid Ilich Brejnev vafot etdi. Vafot etgandan keyin Sovet ittifoqi deb atalmish yerda tanazzulni o'z kuchini ko'rsata boshladi tanazzul. Endi Gorbachevni oshkoralik demokratiya deb boshlagan siyosati o'z natijalarini bermadi. Mana shu paytga kelib jinoyatchilik o'ta kuchaydi. Xalqda norozilik harakatlari boshlandi. Bu norozilik harakatlaridan biri Andijon shahrida bo'lgan Qrim tatarlarida chiqishlari. 1986-87 yillarda bular o'z yurtiga qaytishni talab qilib chiqib, biz nohaq deportatsiya bo'lganmiz deb mitinglar uyushtirib, tartibsizliklar keltirib chiqardi. Endi mana shu hammasini zaminida ashu paytda yuritilgan kommunistik partiyani siyosati bo'lib chiqdi. Endi jinoyatchilik o'ta avj oldi. Avj olgandan keyin oylik ozligidan, ijtimoiy himoyani yo'qligidan ayrim ichki ishlar xodimlari tirikchilik maqsadida bola chaqasini tashlab, ishni tashlab, boshqa tijorat sferasiga o'tib ketdi. Mana shu davrda 1991 yili 31 avgust kuni birinchi prezidentimiz Islom Karimov mustaqillikni e'lon qildi. Mustaqillik e'lon qilingandan keyin birinchi yilliklarda o'ta qiyin bo'ldi. Kadrlarni yetishmasligi, uzoq yillardan beri sistemaga aylangan ta'minotni to'xtashi, bular hammasi ichki ishlarga ta'sir qildi. Jinoyatchilik juda ham o'sdi. O'g'irlik jinoyatlari, qotillik jinoyatlari, bosqinchilik jinoyatlari, tamagirlik jinoyatlari juda ham ko'paydi. Shunday davrlarda ichki ishlar xodimlari o'zlarini mavqeini saqlab, doimo xalqni mulkini, xalqni tinchligini saqlash uchun qo'llaridan kelganicha xatti-harakatlarni qildi. Endi mustaqillik berilgandan keyin ayrim jinoiy elementlar ozodlik, demokratiya degan narsani boshqacha talqin qilib, noto'g'ri talqin qilib,
O'zbekistonga, xususan Andijon viloyatiga ham dini ekstremistik oqim g'oyalari kirib kelishni boshladi. Shu paytlarga kelib, Namanganda Tavba guruhi dini ekstremistlar tomonidan tashkil qilingan, Andijonda ham shunga o'xshagan jihodchilarning guruhlari tuzilib, bular davlatni, mustaqil davlatimizni, ichki ishlar xodimlarini obrosini tushirish maqsadida 1995-yildan boshlab o'zlarini xatti-harakatlarini boshladilar. Shunday xatti-harakatlar natijasida Andijonda shular tomonidan, jihodchilar tomonidan o'zlari Tojikistondagi, Afg'onistondagi, Pokistondagi lagerlarga borib tayyorgarlikdan o'tib kelgan jihodchilar tomonidan Andijonda ham bir nechta qotillik, bosqinchilik jinoyatlari sodir etildi. Endi terroristik harakatlarga keladigan bo'lsak, 1999-yil 16-fevral kuni Kozim Zokirov boshchiligidagi andijonlik bu Abduvali Qori madrasasida shuni o'ng qo'li sifatida tanilgan xalqqa shuni boshchiligida Toshkentda prezidentga birinchi prezidentimizga suiqasd uyushtirildi. Buni oqibatida 16 ta fuqaro Toshkentda halok bo'ldi. Ko'p mashinalar buzildi, binolar portladi. Jami bo'lib 5 ta portlash yuz berdi. Shu portlashdan keyin Begali Sultonov degan shu portlovchi moddalarni tayyorlagan, tagi Namanganlik, lekin jami madrasasida tahsil olgan shaxs tomonidan Andijonda ham ichki ishlar boshqarmasiga yaqin bo'lgan Ashur Haydarov ko'chasida Andijon militsiyasini, hokimiyatni, milliy xavfsizlik xizmatini, prokuraturasini portlatish uchun tayyorlab qo'ygan 552 kg portlovchi modda olindi shuni ko'rgazmasi bilan. Bu terroristik harakatni oldi olib qolindi. Terroristik harakatda qatnashchilar, uni tashkilotchilari ushlanib, shu yilda o'zida iyun oyida sud tomonidan ularga turli jazolar berildi. Endi bundan keyin ham Andijon viloyatida 1990-yili qurol asqa olish holatlari bo'ldi. Piyospayadagi ko'chalardan birida, Faxriddinov degan ko'chada, Faxriddinovlar xonadonida 3 ta pistolet, glushitillari bilan 3 ta granata, eng asosiysi Andijon shahrida, Andijon viloyatida joylashgan 7 ta harbiy qismda har bir sxemalari olindi. Bular shu harbiy qismlarga bosqinchilik qilib, qurol asqa olishga tayyorgarligi ma'lum bo'ldi bunda. Endi 2000-yili Izboskan tumanida shunday guruhlardan to'plangan xonadonda 8 kishi to'plangan. Bularni qo'lga olish paytida sabdoshlarimizdan Bahodir Hoshimov polkovnik qahramonlarcha halok bo'lgan. 2005-yil uzoqdan tayyorgarlikdan ko'rgan akramiy dini ekstremistik oqim a'zolari Andijonda to'planib ichki ishlar va qurol saqlanadigan huquq tartibot idoralariga hujum qilishni mo'ljallagan. 13 mayga o'tar kechasi Andijon post patrul xizmati ma'muriy binosiga hujum uyushtirilgan. Shuningdek, shu binoni orqasida joylashgan harbiy qismga hujum uyushtirilgan. Bu yerdan jami bo'lib ichki ishlar tizimlari, mudofaa vazirligi, milliy xavfsizlik xizmati qurollari bo'lib jami bo'lib 332 ta qurol aslaha, 26 mingdan ziyod o'q-dori olib chiqib ketilgan. Bular o'q-dorilarni olib harbiy qism zil mashinasiga yuklab Andijon turmasiga turmasini ravotini buzib kirib shu mashina yordamida turmada o'tirgan mahbuslardan 450 ta mahbusni
qurollantirib tashqariga chiqarib yuborgan bizga yordam berar deb. Keyin harakatlanib kelib qurg'lanmayotgan aslida hokimiyat binolari qurg'lanmaydi. Qurg'lanmayotgan faqat 2-3 ta qurg'lash xizmatining xodimi bo'ladi. 2-3 ta xodim bo'lgan hokimiyat binosini egallab atrofdagi ko'chadan o'tayotgan odamlarni to'plab berdi, miting uyushtirdilar. Ana shu bir kun davomida, bir sutka davomida Andijonda bo'lgan voqealar natijasida jami bo'lib 187 ta fuqarolar halok bo'ldi. Bularning ichida 35 tasi huquq tartibot xodimlari, shulardan 18 tasi eng oldingi safda boradigan ichki ishlar xodimlari edi. Jinoyat qidiruvidan Shuhratbek Zohidov, Muzaffarbek Rustamov, kadrlar bo'limidan Mashalbek Hoshimov shularni jumlasidan. Bular birinchi kundayoq shu jinoyatchilar bilan qurolli to'qnashuvlarda o'qotar quroldan olgan jarohatlaridan vafot etdilar. Bularni xotirasi mangulashtirildi. Endi mana shu may voqealarida, 2005 yil may voqealarida Andijon milisiyasi, Andijon xalqi bularda orqasidan ergashmadi. O'zlariga belgilangan vazifalarni bajarib, tez kunlarda xalqimizni iqtisodiyotini, siyosatini olib borib, xalqni tinchlik tizimiga tushib ketishga o'zlarini hissalarini qo'shdilar. Endi bunday xatti-harakatlar keyingi yillarda ham davom etib, 2009 yili qurollik bosqin Xonobod shahar ichki ishlar bo'limiga sodir bo'ldi. O'tish manzilini portlovchi modda bilan portlatib, avtomatlardan o'q otib, undan keyin bular Andijonga kelib, Andijonda postda turgan militsiya xodimlari oldida o'zi ilgari Andijonda yashagan, keyin Jalolobodga ko'chib ketgan ikkita xudkush tomonidan o'zini portlatish ro'y berdi. Bu yerda xodimlarimizdan 4 kishi jarohat oldi. Bir kishi YHB xodimi, GAI xodimi halok bo'ldi shu to'qnashuvda. Endi keyingi yillarda bunday terrorchilik harakatlarini oldini olish bo'yicha xatti-harakatlar olib borilib, yurtimiz hozir bunyodkorlik ishlarini amalga oshirmoqda. U kuni hech qanaqa bir holat yuz beradigan hech narsa kuzatilmayotgandi. 26 kuni dushanba kuni edi. Dushanba 26 may 2009 yili 26 may dushanba kuni edi. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Baxtiyor G'ulomov Siddiqov general. Men farzandimga 7 iyun kuni to'y qilishim kerak edi. Otpiska so'rab kirsam, bo'pti dedi-da, kechgacha otpiska aformit qilish hujjatlarini bolalarga topshirish bilan band bo'ldim-da, soat 12:00 kechqurun uyga bordim, formadaman, otpiska oldim deb borsam, endi o'tirib choy ichaman desam, telefon jiringlarida Xonobodga dedi, ichki ishlar bo'limiga dedi, qurolli hujum bo'pti dedi. Turdik, chiqdik, ketdik. Borsak Rayddelda Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi hisoblanadi bizda. Eng chekka rayon, chegara rayon, Jalolobod bilan chegaradosh Qirg'iziston Respublikasini. Shu yerda biz ko'rgan narsa kirish punkti portlatilgan, yiqilib tushgan. Yiqilib tushgan, ravot jinday jarohat ko'rgan. Atrofda juda ko'p gilzalar yotibdi. Bir ikkita Rayddelda oldida turgan mashina aynalari, eshiklari teshilgan, o'qdan, avtomatda o'qdan teshilgan. Avtomatda o'qlarning gilzalarini yig'ishtirdik. Juda ko'p vaqt o'q otilgan. Ichkarida ham shunaqa. Xonobodda ash kuni tezkor tergovda guruh bo'lgan xodim portlagandan keyin avtomatda olib chiqib, bular kirmoqchi bo'lganda ikki o'rtada otishma bo'lgan. Otishma bo'lib, endi bitta Rayddelda yo'q deganda
30'da 40'da avtomat, 30'da 40'da tabel pistoletleri, makarı pistoletleri saklanadı. Şu hodim, yana şu raydelde tezkor guruhda bo'lgan hodimlar ko'magida hiç kim jarohat olmagan, ko'magida mana shu qurolga bo'lgan hujum saqlab qolindi. Saqlagandan keyin bular otishmani qilib 6-7 kishi Damas'ta borib, Damas'ta chegaraga qo'yib, shu yerdagi Damas'ta egasini qo'lini oyog'ini baylab chegaradan o'tib ketibdi. Chegaralardan o'tsa bo'ladi bizda. Adirlik chegaradan o'tib ketibdi naryoqqa Jalobod Qirg'iziston territoriyasiga. Biz olib kelib, o'sha Damas shoferini bilan tezkor surishtiruv davomida Milliy xavfsizlik xizmati, bizning xizmat xodimlari, Ichki ishlar vazirligidan kelgan xodimlar bilan tomonidan surishtiruv harakatlari, tergov harakatlari olib borilganda Damas shoferining ham aloqasi borligi chiqdi. Endi bu kuni soat 12'larda, 26 günü 12'larda, kechqurun 12'larda sodir bo'lgan bu jinoyatdan keyin bu haligi chalg'itadigan manevr ekan. Rejasi bo'yicha ikkita Anjonga ikkita kamikaze jo'natilgan. Ilgaridan tuzilgan reja bo'yicha birinchi kamikaze o'zini Andijon shahar militsiyasida ko'cha bo'yiga joylashgan Andijon shahar militsiyasida erta bilan xodimlarni yig'ib ko'chaga chiqarganda shu yerda portlatadigan bo'lgan. Portlatganda xodimlar guruh-guruh bo'lib chiqqanda o'zini portlatsa, bu yerda 10-15 ichki ishlar xodimlari halok bo'lsa, bu yerga shahar rahbarlari, viloyat rahbarlari kelib turganda ikkinchisi portlatadigan qilib reja qilingan. Lekin birinchi kamikaze Andijon shaharga yetib kelib, erta mana shu 4:30 da Gorod Delda yonida shahar ichki ishlar bo'limini yonida turganda xodimlar chiqmagan. Sababi kechqurungi 12 da bo'lgan Xonoboddagi otishmalardan keyin butun ichki ishlar shaxsiy tarkibi tirvoga bilan ko'tarilib, soat 2 da barcha postlarga maskanlarga chiqarib yuborilgan bo'lgan. Shuning uchun bittadan ikkitadan xodim chiqqan, o'zini portlatmasdan kamikaze rahbariga, Jalobodda o'tirgan rahbariga telefon qilganda, demak u yerda xodimlar yo'q bo'lsa, atrofga post qo'ygan bo'ladi. Shu postlarda 5 tadan 10 tagacha xodim turadi. Shu militsiyaga yaqin yoki hokimiyatga yoki milliy xavfsizlik xizmatiga yaqin bo'lgan postda portlatsang, rahbarlar keladi. Ikkinchisi rahbarlar to'plangandan keyin o'zini portlatadi. Shunda Andijon rahbariyatlardan ham bir nechtasi halok bo'ladi, maqsadga erishgan bo'lamiz deb topshiriqni beradi. Bu ichki ishlar boshqarmasini orqasiga joylashgan Fitrat ko'chada shu yerda yog' moy kombinatini 3 ko'chasida o'zini portlatadi postda. Postda yo'l harakati xavfsizlik xodimi Baxtiyor Xolmirzayev kapitan shu yerda joyida halok bo'ldi. Muzaffar Rejavaliyev ichki ishlar boshqarmasi terrorizmga qarshi kurash bo'limi xodimi Muzaffar Rejavaliyev ko'zidan jarohat olib va boshqa yerlardan jarohat olib kasalxonaga yotqizildi. Endi biz voqea joyiga yetib kelib boshqarma boshlig'i Baxtiyor G'ulomovich Xonobodga ketganida biz qaytdik. Voqea joyiga viloyat hokimi Ahmadjon Tugulovich Osmonov bilan Milliy xavfsizlik xizmati boshlig'i Anvar aka Sharapov yetib keldi. Voqea joyini ko'zdan kechirayotganimizda shu yerda haqiqatda kamikaze xudkush o'zini portlatganligini men doklad qildim. Shunaqa bo'libdi, mana bo'tlar turibdi, gaykalar turibdi. Manaqa shahid belbog'ini parchalari turibdi. Batareykalar turibdi bu yerda deb ko'rsatganimizdan keyin bular bosh vazir Shavkat Miromonovichni kutgani voqealar munosabati bilan Andijonga samolyotda uchib kelgan Shavkat Miromonovich kutgani aeroportga qarab yo'l oldi. Biz
Köçenin ortasında aşağı kutkuçlu kellesi duruyordu. Şunu yanda ötken ketken maşinler üç köçeden telefonuna resim almasını deyip durup şu maksatta biz asipleniyanı, vakacayını kengertirdik. Bir yağı bir 50 metre, bir yağı 100 metre köçenin başına kengertireli degenimizde ikinci kutkuş biz arkamızda durgenekken partilişki möcellep durup. Ali hakim gelip, esimini başlığı, milli hafsizliği başlığı gelip keçip alıyken uygurum yaptı. Yana kütüp durgen payetle biz asipleniyanı kengertirgenimizde temir yolda narayı götüp bir 30 minit 40 minitten kegin uzunu partilattı. Bunda hiç kim jarohat olmadı yani. Şimdi bu hattı hareketlerin hepsi müstakil Özbekistan'daki barqaror vaziyatta izdan çıkarış, hükümet vakillerini, devlet organları vakillerini hurmatsız kılıp körsatış maksatı da kılınyatken hattı hareketler. Bunda hattı hareketlerde bizim Respublikamızda hem, hususen Andijon viloyatida hem juda ko'plab oldi olingan. Bunda İçki işler kadınlarını, başka hukuk tartıbat tizimleri birden hamkarlıkta halkı tüyengen halde kılgen hattı hareketlerinin neticesi de bana şey, bana Kudaya şükür 10 yıllarda bu yağıda bunda hattı hareketler sadır bulmadı, bulmasın hem şimdi hattı hareketler. Bana şey, mehnatı, kadınlarda mehnatı duradı bu yüzden. Halkı işançını kazanıyor, halk işanadı. İçki işler kadımı ham şu işançke layık, uzun hattı hareketleri falan layık. Mana şu bugünkü bünyatkarlık işlerinde hissası var diye hesaplayayım ben. Kışlak hocalarla ekinlerini yetiştiriş, pahta, buğda hasılını yığıp alış, halkın mülkünü korulaş, paralarda mülkünü korulaş, tinçlik, asayişlilik, yol hareketi hafsızlığı, cemaat hafsızlığını teminleşti. Mana şu kuruluş işlerde, kayırda bosa, hem yerde profilaktik nazırlarımız, cinayet kudur kadınları, umman ilkesiye pagon ki takkan kadın bosa uzun kısasını koşup gelir. Şunun için yurtumuz tınç asayişte kün körü yapmış hazır. Asayiştelik bu Allah'dan belirgen nimet bunu. Saklap kalış gerek. Andijon'da baştan hala ayıtıp ötüp gittim. Çekene işler baştan geçmedi. Milyar adamlar azatlık deyip uzlarının canlarını kurban buldu, kıldılar. Mana şu azatlıkka erişkenimizde endigine mana 30 yıl oldu. 30 yılda içinde bugün özgarışlar, min yıllarda bulmagan özgarışlar oldu hazırki yıllarda. Bunu kadriye yetiş gerek. İlk saklaş için demek ki katlı hareket bulsa kılıç gereği de böyleyim ben. Rahmet etibarlar için.